Aksiya, yana mega aksiya, 30% dan 50% ga chegirma. Bu aksiyalarimiz, e'tibor beringlar. Qo'yliq filialimizda lokatsiya Panelniyni ro'parasida bo'ladi. Pochtani shundoq yonida. Demak, tushuntiraman. Sergeli, Vodnik, Qo'yliq filiallarimizda amal qiladi. Endi bo'lsa ichkariga kirib, batafsil tanishtiraman. Akalar, suvlarga deysizlarmi? Bosh kiyimlarga deysizlarmi? Orqamda ko'rib turgan atirlarga deysizlarmi? Носки larga deysizlarmi? 30% dan 50 foizgacha chegirma. Shimlarimizga ham. Xo'p, tushuntirib o'taman tartibini. Ремень larimizga ham do'konimizda qo'linglarga nima tovar kirsa chegirma. Misol uchun, oyoq kiyimlar, mana o'zim oyog'imga kiyib olganman. Bu tomonda ham bor. Eng arzoni 99 ming so'm bo'lib, eng qimmati 309 ming so'mgacha. Oyoq kiyimlar, oyoq kiyimlar, bu tomon ham oyoq kiyimlar, bu tomon ham oyoq kiyimlar. Taxminan 30%, 40 foizini korobkasi bor. Xitoyda ishlab chiqarilgan, qaranglar. Bularimiz 480 ming so'mdan, hozir chegirmada 1-dan 5-fevralgacha 240 ming so'mdan xarid qilishinglar mumkin. Original bo'ladi, yaxshisi bo'ladi. Выбор larimiz ko'p oyoq kiyimlardan. Bu tomonda mana tepa-past двойка larimiz bor. Klassik kiyinib yuruvchilar uchun, pul klassika kiyinib yuruvchilar uchun, davlat ishida ishlovchilar, studentlarga ham bo'ladi, zo'r ketadi. И bundan tashqari, mana o'zim ham kiyib olganman, qaranglar. Вообще необычный. Bularimiz ham hozir 30 foizlik chegirmada. И undan tashqari bu tomonda kurtkalarimiz bor, mana. Mega aksiyada 700 ming, 800 ming sotilgan, hozirgi kunda 400 ming so'mdan, jigar. 400 ming Hozirgi kunda so'mdan. 400 ming so'mdan bularimiz турецкий bo'ladi, akalar. Турецкий bo'ladi. Kelinglar, bitta ustiga tashlab ko'ringlar. Qolipini, materialini, ustining turishini bitta ko'ringlar, keyin o'zinglar bilasizlar. Bularimiz aksiyada 200 ming so'mdan, qaranglar. 200 mingdan, 200 mingdan qayerda bor, ey? Bularimiz 400 ming, 450 ming sotilgan. Undan tashqari bu tomonimizdagilar mana 250 mingdan, 500 ming, 600 ming sotilgan. Bularimiz ham kunduzi chiroq yoqib, Google'ga поиск berib ham topa olmaysizlar. Narxi 250 ming, 600 ming, 650 ming sotiladi. Undan tashqari, e'tibor beringlar, bu tomonda mana, xo'p, ветровка larimiz bor. Don Luali brendidan 399 ming, 425 ming sotiladi. Boshqa joylarda hozirgi kunda ham sotilyapti. Buni sezoni o'tgan emas, buni sezoni endi kelyapti. Bizda, e'tibor bilan, narxi 295 ming, Xitoyniki bo'ladi. Boshqa joyda 400 ming sotilyapti. Buni ham yana chegirma qilib turib, скидка da 207 mingdan orqamdagi barcha ветровка larni xarid qilishinglar mumkin. Undan tashqari shimlarimiz bor, mana assortimenti bomba. Eng arzoni 99 mingdan boshlanib, Comfort, Zegna, Boss, Boyfriend shimlarimiz, mana выбор larimiz ko'p. 99 ming so'mdan boshlanib 309 ming so'mgacha. Videoga like bosinglar, yaqinlarga yuborib qo'yinglar, Telegram kanalimizga o'tinglar. Обзор lari, rasmlari, videolari bor. И do'konimiz hududi katta. Tashrif buyurib yoki onlayn заказ berib xaridlarni amalga oshirishingiz mumkin. 95lik 875 05 06 admin raqam bo'ladi. Videoga albatta like bosib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar.